Hurmatli kanalimiz obunachilari, bugun men sizning e'tiboringizga haqiqiy daholar ko'pincha qaysi burj belgilari ostida dunyoga kelish haqida aytib o'taman. Munajjimlar qaysi belgilar ajoyib intellektual qobiliyatlarga ega ekanligini aytib o'tishdi. Kimdir daho bu har kuni mashaqqatli mehnat bilan ko'payadigan qobiliyat yoki iste'doddan boshqa narsa emas deb hisoblaydi. Kimdir aksincha bu bir necha kishiga berilgan yuqoridan sovg'a ekanligiga ishonch hosil qiladi. Va munajjimlarning fikriga ko'ra har qanday sohada ajoyib qobiliyatlar ko'p. Jihatdan tug'ilgan sanaga bog'liq. Mutaxassislar ko'pincha daholar tug'ilgan 4ta burj belgilarining nomlarini aytib o'tishdi. Egzak burjlari. Ular hamma narsani tezda egallab olishadi. Bu egzaklar haqida ko'pincha eshitilmagan xususiyatlar. Havo belgisining fuqarolari bolalikdan ajoyib intellektual qobiliyatlarni namoyish etishgan. O'qituvchilar va baxtli ota-onalar ularni bolalarining ajoyiblari deb atashadi va uyning devorlari va javonlarida muntazam ravishda turli xil aql janglarida g'alaba qozonish uchun yangi diplomlar, medallar va kuboklar paydo bo'ladi. Yoshi bilan egzaklar bilmiga intilish yo'qolmaydi. Ular o'qimishli, muvaffaqiyatli va ko'p qirrali shaxslardirlar. Chayon burji. Suv belgisi vakillari tabiiy ravishda ajoyib tushunishga ega. Bundan tashqari ular kuzatuvchan, qaysar va qiziquvchan. Agar chayon burji biron bir hodisa va obyekt haqida zarracha tasavvurga ega bo'lmasa ham va bu haqda hech bo'lmaganda ma'lumot olishning imkonini bo'lmasa ham o'zining aqli bilan u tezda mohiyatni tushunadi. Yangi bilim, tajriba va amaliy ko'nikmalarga intilish chayon burjining qonida bor. Tog'ichilari. Tog'ichilari Sherlik Holmesga o'xshash haqiqiy ziyolilar va daholar. Ular hech qachon his-tuyg'ularga bormaydilar. Muammoni hal qilishga mantiq nuqtai nazardan yondashishni afzal ko'radilar. Mulohazakorlik izchillik va narsalarga g'ayrioddiy burchakdan qarash qobiliyati bu burj belgisini munajjimlar bashoratidagi boshqa burj belgilaridan ajratib turadi. Tog' ichkilari kabi kristal tiniq aql bilan kam odam maqtana oladi. Shuning uchun bu belgi vakillarining chegirmalarida tengi yo'q. Qovg'a burji. Ko'pchilik qovg'a burjini aqldan ozgan odamlar deb bilishadi. Ularga g'ayrioddiy va kundalik foydalanish uchun unchalik mos kelmaydigan narsalarni o'ylab topishlariga ruxsat bering. Ammo bu faqat birinchi qarashda shunday ko'rinadi. Havo belgisi vakillari inqilobiy butun dunyo hali ko'rmagan narsani ixtiro qilishga qodir. Shuning uchun siz qovg'a burji bilan ko'proq ehtiyot bo'lishingiz kerak. Uning aqldan ozgan ixtirosiga kulasiz va ertasi kuni hammasi bilan birga ushbu yangilik uchun do'konga yugurasiz.